السلام عليكم يوتيوب قناة زوج توشدار من أعطنا قناة من شهر فانز فيلوس تجمع بعض الناس فينا ومشينا بوزر هيدرو تخلين تصوير عن نيكسيا دائما سبارك ما تساقط طويل ما علمت ولا بيرب تصوير شكل مشينا أنا هيدرو الخلب سلاي تقدم يتامس بزنا القناة من روج دانا شو فاد لسه تيجي مازن بوسط لايك تيجي مازن بوسط بجلب زي كسمير ديتا بس سلاي وشون هيدرو تخلين يوتيوب قناة زوج توشدار من سلاي رجع نعم يا أهل السلام نعم تاكسي على باقي نقص كوتش لابسة تاكسي على قاطنا شين خوخلين تريكة خوخلين ماليبو أكب أكسي على أعطاوز كنا معلومات بيرين يا أسمي سيس سلامة معلومات بيرين أكسي على نامسة زانة أفضل سلام نعم Avtomashinaga ge, 85% tur o'qisangiz, mana shu gujitlardan biriga ega bo'lishingiz mumkin. O'yin 4 marta, 4 1 yil davomida 4 marta o'ynaladi. Bosh sovrin Toshkentning 2 xonali kvartira. O, o'yin qancha vaqtga muddatgacha? 1 yil davomida. 1 yil davomida? Kimdagim qiziqqan obunachilarimiz ana, bemalol aksiyada qatnashing, mashina xarid qilib, aksiyada ishtirok eting. Mana murojaat uchun telefon raqamlar bor. Kimdagim qiziquvchilar bo'lsa, shu telefon raqamiga telefon qilib, mashinalarni narxini oladi. Faqat qanaqa mashina olishdan qat'iy nazar. Qanday mashina olishdan qat'iy nazar, aksiyada ishtirok etishingiz mumkin. Aksiya yil davomida. Telefon raqamlari hammasi bor, mana shu yerda murojaat qilishingiz mumkin. Mana mashina bozoriga tashrif buyurdik. Mana mashinalar anchagina. Qo'shimchalarimiz, sizlar so'ragan avtomashinalarni chiqarib, sizlar so'ragan variantga, VQ'ga barchasini chiqarishga harakat qilamiz. Kimdagim qiziquvchilar bo'lsa, bemalol kommentariyaga yozib qoldiring, biz sizlar so'ragan avtomashinalarni chiqazamiz. Mana toza Tiko. Tiko so'ragan avtomashinalarimiz oq svetda Tiko. Kimdagim qiziqsa, bemalol hozir Tiko haqida ma'lumot olamiz. 2003 yili Radna Kraska 301 million so'm. 4 ta bo'lgan yangi motor, qaddavoy javob, motor ochilmagan. Kimdakim qiziqsa, ana toza Tiko. Oq svetda, o'rnatilgan tonirovkalar qilingan. Qo'shimcha javob. Dokumentini xohlasin ijara, xohlasin aformat, xohlasin generalni. Farqi yo'q. Kimdakim shuna Tiko xarid qilmoqchi bo'lsa, bemalol akadan telefon raqam olamiz. Tikoni xarid qilishingiz mumkin. Mana chexol polilar hammasi toza. O'zini radnoy chexoli polilar qilingan. Zo'ridan audio sistema mana o'ziniki. Kimdakim qiziqsa, mana yurgan probega bir kuruk. Moshincha javob pultlar qo'yilgan. Afshkal hammasi toza mana. Kimdakim qiziqsa, shuna Tikoni olmoqchi bo'lgan obunachilarimiz, telefon raqam olamiz akadan hozir. Tikoni xarid qilishingiz mumkin. Moshincha barter bor, moshin barterga pulini bir haftaga 10 kunga tashlab beriladi. Kimdakim qiziqsa, aka telefon raqam bering. 91. 91lik 239 2679. 2679 ha? Mana kimdakim qiziqsa, akaga telefon qilib so'z aytavering. Ulug'bek. Ulug'bekga telefon qilib, shu Tiko xarid qilishingiz mumkin. Mana 4 ta buni yangi o'zlarsiz ko'ringlar, moshincha toza mana shu o'zlariz aytganda, moshinda hech qanday kamchilik yo'q. Suyagan butun, mana zang ko'tarmagan moshincha. Dehqon odamlar. Mezgar pultlar qo'yilgan. Kimdakim qiziqsa, ana bemalol akaga telefon qilib, shu Tikoni xarid qilishingiz mumkin. YouTube kanaliga sotuvchilar, mana sizlarga Lada Largus srochno sotiladi, pul zallar dehqon odamlar. Kimdakim qiziqsa, mana Lada Largusga hozir telefon raqam, yurgan probega summasi hammasini olamiz, to'liq ma'lumotini. Metan gazda. Aka, buni yili necha? Assalomu alaykum. 2014 yil-a buni. Probega qancha aka? 110 ming yurgan, nechib so'rayapsiz? 65 million bo'ladigan. Oxir obunachilarga qanchaga telefon qilsin? Tushunmadim. Obunachilar oxir qancha telefon qilsin sizga? Olmoqchilarmi? Olmoqchi bo'lgan obunachilarim sizga. Aha, 62 millionga bermadim, kechirasiz. Hozir 62 millionga bermadim. Obunachilar 62 millionga telefon qilsa berasizmi? Gaplashamiz. Uni variant barterlar qanday aka? Variant aka, narxga faqat bo'ladigan. Moshin barter. Moshin barter yil normal bo'lsa olishimiz mumkin. Barter ham qilasizmi moshinga? Damas rab 15. Ha, buni dokumentlar qanday bo'ladi aka? Dokument shoh qilmay aka. Olmoqchi bo'lgan odam ijara aforment farqi yo'q ha? Xohlaganiga. Xohlaganiga. Telefon raqam beravering. 91 lik. 334. 334 ha. 34 339. 339 ha? Ismingizni aytavering. Nurali.
Nuralaga telefon qilib, shu Lada Rag'za haqida ma'lumot olishingiz mumkin. 7 mesti kimda-kim qiziqadigan avtomobillarni bo'lsa, bemalol shu Lada Rag'za xarid qilishingiz mumkin. Motor qadovlari qanday? Javob ochilmagan, ha? Kimda-kim qiziqsa, 110 ming yurgan Lada Largus mana. Avtomobillarni bir salon qismidan ko'rsatamiz. Nima deysiz? Shunday bo'ldi, dehqon odam. Moshinda hech qanday kamchilik yo'q, moshin faqat barterga bor. Xohlagan obunachilarimiz. Mana yurgan probega. Kimda-kim qiziqsa, mana Lada Largus. Bemalol shu mashinani xarid qilishingiz mumkin. Orqa bagaj qismlarini bir ko'rsatib o'tamiz. To'rtta bo'lon yangi. Motor qatlovi javob dedilar. Mashin dehqon odamlar. Kimda-kim qiziqsa mana tayyor minishga, dak mutlaq xolos ijara, xolos aforment farqi yo'q. Kimda-kim qanday mana qilsa bemalol anaqa bo'lishi mumkin. Agar nima deysiz? Shu oyda oxirgacha naqd sotiladi. Keyinchi? Keyin kelishamiz, aka. Haylani qiziquvchi obunachilarimiz bemalol shu avtomashinani xarid qilishingiz mumkin. Rossiya qatnaysizmi, O'zbekiston territoriyasidan farqi yo'q. Taksi yurmagan dehqon odamni ortsotar emas. Kimda-kim qiziqsa bemalol akaga telefon qilib shu mashinani xarid qilishingiz mumkin. YouTube kanal kuzatuvchilari, mana sizlarga toza Spark. Hozir ma'lumot olamiz, Spark yana 4 ta bo'lon yangi, oq svetda o'zini diskada, o'zini qo'yilgan avtosda. Qiziqchi obunachilarimiz, hozir to'liq ma'lumot olamiz Spark yana. Aka, assalomu alaykum. Spark haqida ozgina ma'lumot bering. Yurgan probeg summasi, variant barterlar bormi yo'qmi? Bor, variantlar bor. Buning yili necha? Yili 2011 aka. 2011, ha? Probeg qancha ekan buni? Probeg 170 ming yurgan, ha? Esib yuryapsiz? 45 da emas, kelishamiz. Kelishtirib berasiz aka, bu metanda qaysi benzinda? Propanchasi bor aka. Propan qo'yilgan, ha? Benzinda yurgan, propani ham bor. Bozor qancha qil aka buni? Bozor nasib bo'lsa endi, aka. Endi, ha, hozir kelishamiz. 45 da emas. Obunachilarimizga oxir qancha telefon qilsin? Kecha yozib qoldirgan obunachilarimiz bor kommentariyaga. Spark nesini chiqaring, ko'raylik. Oxir qancha telefon qilsin sizga? Bo'ladigan narxda ayting, shu telefonlarga sizga bezovta qilaman, o'zim bezovta qilaman. 43 ga telefon qilsin, ha? Telefon raqam beryoring. 93lik. 93lik. 661. 661. 2111. 2111, ha? Ismingizni ham aytib qo'ying. Azmaga telefon qilish, shu Spark haqida ma'lumot olish, Spark xarid qilishingiz mumkin obunachilarimiz. Yana bir salon qismidan ko'rsatib o'tamiz. Aka, buni variantlar qanday? Moshin barteri pul tashlab berish. 50 kelik. 50 kelik VIP qilib berasiz, ha? Mana kimda-kim qiziquvchi uzoq 1 yillik VIP qilib berasiz, ha? Qiziquvchi obunachilar ana variantga Spark VIP. Kimda-kim qiziqsa bemalol shu Spark xarid qilishingiz mumkin. Mana chexollar hammasi poliklar qilingan zo'ridan, propan gazdan. 11 yili 1 yillik VIP qilib beraman deyaptilar aka. Kimda-kim qiziqsa shu Sparkka akaga telefon qilish, Spark xarid qilishingiz mumkin. 2018-2020 yurgan Ravon. Ana obunachilarimiz Ravon Nexia 3 avtomashinasi. Aka, mashinasi sizdan, ha? Ozgina ma'lumot bering, yurgan probeg summasi? 22 ming yurgan. 22 ming yurgan, ha? 78 deymiz. 78 mingdan so'rayapsiz, kelishtirib berasiz, ha? Yili necha ekan buni? 18. 2-chi pas 2018 yil, ha? Yaxshi, aka, bu toza benzindami deyman? Ha, benzin. Toza benzinda mana Nexia 3 avtomashinasi qiziquvchi obunachilarimiz. Ana sizlar so'ragan mashinalarni chiqazamiz qo'limizdan kelgancha. Kimda-kim shu avtomashinaga qiziqsa, hakadan o'z telefon raqam, variant barterlari bormi yo'qmi so'rab sizlarga ma'lumot olib beraman. Aka, bu variant barterlari ham bormi mashinchani? Nima variantlari bor buni? 50 kelik VIP qilib berasiz, mashin barter ham qilasiz, VIP uzoq qancha muddat? 6 oy, kami uzoqi 1 yil. Kelishsalar 1 yil ham qilib berasiz, ha? Telefon raqam bering aka. 93lik. 611. 2111. 21, kimda-kim qiziqsa shu Nexia 3 ga bemalol akaga telefon qilib shu Nexia 3 ni xarid qilishingiz mumkin aka. Oxir qancha telefon qilsin obunachilar? Naqdga. Gaplashamiz. Oxir ayting siz bezovta qilmaslik uchun. Mana go'yo o'rtotar mashinchilarimiz telefon qilsa, olmasa telefon qilmasin. Oxir qancha? Yo'q-da. 75 ga beradi. Oxir 75 millionga telefon qilsin, ha? Naqdga. 70 million naqdga. Dokumentlar qanday bo'ladi aka? General ijara farqi yo'q, ha? Kimda-kim qiziqsa bemalol akadan telefon qilib shu Nexia 3 ni xarid qilishingiz mumkin. Mana mashincha toza, hech qanaqa mashincha anavi yo'q. Aka, kraskasi qayerlarda bor mana? Kraskasi yo'q, toza kraskasi. Toza javob berasiz, ha? 4 ta bo'lam mana yangi, o'zini rasmiy prodna diskada. Kimda-kim qiziqsa shunday Nexia ga bemalol telefon qilib sotib ketmas xarid qiling. Spark yo'lagan obunachilarimiz mana oq svetda yana bir toza Spark. Kimda-kim qiziqsa hozir ma'lumot olamiz Spark haqida.
oq svetda. 4 ta bo'lim mana yangi yuzlash krossovkalar, o'zining radnoy diskada. Kimdakim qizig'i shuni toza chiqqar ekan, bemalol xarid qilishingiz mumkin oq svetda. Dehqon odamdan bu mashina ma'nimcha. Chunki tanish, olsa-da emas. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu Spark haqida o'zgina ma'lumot bering, yurgan probeg summasi yili 2005 yil. 58 million so'rayapsiz, ha? Ha, ikkinchisi beramiz. Pozitsiya? 2. Yurgan probeg shu, halol. Ikkinchi pozitsiya kimdakim qilsan, ha? Toza Spark. Aka, buni variant barter degan narsalar ham bormi? Pulni tashab berish. Naqd pul desangiz. Naqd pulga qanchaga telefon hisobunasiz sizga? 55 million, 50 millionga telefon qilsachi? 55 millionga beramiz. 55 millionga telefon qilyapsiz, ha? Telefon raqam beryoring. 91 252 0414 04 ha? Ismingizni ham aytyoring. Abbos aka telefon qilib, shu Spark haqida ma'lumot olib, Spark xarid qilishingiz mumkin, ha? Bu benzin, metan, propan qo'yilgan, ha? Metan qo'yilgan, ha? Metan qo'yilgan tayyor. Dokumentlar qanday bo'ladi aka buni? Aforment ijara? Ijara bermaysiz, ha? General necha? General berishingiz mumkin, ha? Kimdakim qilsa, toza Spark. Yili necha dedingiz? 15, ha? Mana charchamanglar. Kimdakim qilsa, oq Spark. Tozasidan. Aka, buni kraskasi qilinglarda bu. Javob, ha? Kraskasi chiqsa qaytaramiz. Qaytaramiz, kimdakim qilsa, bemalol. Sotib ketmas, har qanday dehqon odamlar.